Koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash hamda uning yanada keng tarqalishining oldini olish, aholining tomorqadan samarali foydalanishi uchun Agrobank aksiyadorlik tijorat bankidan yana bir yangilik amaliyotga joriy etildi. Endilikda yurtdoshlarimiz uylardan chiqmagan holda ekin maydonlari uchun zarur urug'lik va ko'chatlarni xarid qilish imkoniga ega bo'lishdi. Urug' va ko'chatlarni sotib olish uchun bankning Yangi bozor tuman filiali tomonidan tomorqa xizmatlariga 80 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Aholi xonadonlariga urug' va ko'chatlarni tarqatish uchun tumandagi 28 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida Agrobank ko'magi va tashabbusi bilan tuman tomorqa xizmatlari, ta'minotchi korxonalar bilan hamkorlikda ko'chma savdo do'konlari tashkil etilmoqda. Tuman aholisi endilikda bozorlarga borib, o'zi uchun kerakli bo'lgan urug' va ko'chatni xarid qilishga aslo hojat qolmadi. Mahalla hududida tashkil etilgan ko'chma savdo do'konidan istalgan urug' va ko'chatni arzon narxda sotib olishlari mumkin. Bank tomonidan amalga oshiriladigan bu kabi ishlar ko'lami hozirgi sinovli pallalarda yanada dolzarblik kasb etmoqda. Aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, hamyurtlarimizning salomatligiga alohida e'tibor berishlarini inobatga olsa, bu loyiha ayni vaqtda hududlarda tomorqasida mehnat qilish istagida bo'lgan har bir inson uchun yaxshi taklifdir.